shoshilinch, hozirgina dahshatli xabar e'lon qilindi. Rossiya-Ukraina urush chog'ida bir kechada 100 ming xalqqa nima bo'lgani aytildi. Azizlar, Rossiya va Ukrainadagi eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi ortidan 100 mingdan ortiq tinch aholi o'z uylarini tashlab ketgan. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha Oliy komissarligi matbuot kotibi Shabiya Manto Birlashgan Millatlar Tashkilotining Jenevadagi ofisida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qildi. Ishonamizki, 100 mingdan ortiq ukrainaliklar o'z uylarini tashlab ketishgan yoki ichki ko'chirilgan bo'lishlari mumkin va ulardan yana bir necha ming nafari xalqaro chegaralarni kesib o'tgan, deydi u. Uning so'zlariga ko'ra, mamlakat ichida ko'chirilganlar soni sezilarli darajada. Shuningdek, chegaralar va undan tashqarida harakatlanish mavjud. Birlashgan Millatlar Tashkiloti xodimlari Ukraina hukumati vakillari bilan birgalikda uylarini tashlab ketgan ukrainaliklarga yordam ko'rsatmoqda, degan Manto.